Tursunay Ziyodun yaqında Xitoyning qonliq lagerdan qutulib erkin dunyoga chiqqan yana bir lager shohidlarimizdan biri bo'lib 25-sentabr Amerika Tashqi ishlar ministrligining yordamida sog'-salomat Amerikaga yetib borgan. Tursunay Ziyodun 2018-yilning boshlarida lagerga qamalib, 2018-yil 12-oyda lagerdan qo'yib berilgandan keyin Qozog'iston fuqarosi bo'lgan yo'ldoshining yordamida Qozog'istonga chiqib, o'zining lagerdagi 9 oylik tutqunlik hayoti va lagerdagi qo'rqinchli ahvol haqida guvohlik berishga boshlagan. Bunun bilan u Xitoy va Qozog'iston hukumatlaridan qattiq besimga uchirgan. Qozog'iston hukumati uning vizasini uzartib berishni rad qilib, Xitoyga qaytib ketishni talab qilgan. Tursunay Ziyodun besim ostida amalsiz Qozog'istondan ayrilishga majbur bo'lib, Turkiyaga kelgan. Kishilik huquq tashkilotlarining ta'kidlashicha, Tursunay Ziyodun xalqaro lager shohidlarining biri bo'lib, uning guvohligi Xitoy hukumatining jinoyatini bekitish va sudga tortilishida intayin muhim ekan. Xitoy hukumati necha millionlagan Uyg'ur qatorliq Turkiy millatlarni lagerlarga sulab o'ltirayotgan, haqiqat oldida tap tortmasdan jazo lagerlarini tarbiyalash markazi deb yolg'on so'zlashi, tarbiyalash markazidagilar o'qish bitirib yangidan ishga o'rlashdi deb bildirlayotgan mushundaq paytda Tursunay Ziyodundek lager shohidlarining yana Xitoyning qor panjalaridan qutulib chiqib, erkin dunyoda o'zining lagerdagi hayotini, qabih kechirmishlarini dunyoga oshkorlashga hozir bo'lishi, Xitoy hukumatining yolg'onchiligini, vahshiyligini dunyoga oshkorlaydigan yana bir tirik paketdir. Xitoy yer sharidagi nufusi eng ko'p davlatlarning biri bo'lib, inson organ tijoratida eng tez sur'atda taraqqiy qilgan qonunsiz organ qor guruh bosiga aylangan. Yaqinqi 10 yil ichidagi nurg'un tadqiqot dokladlarining oshkorlashicha, Xitoydagi organ ko'chirish tijorati Xitoy hukumatining o'zining doklad qilganidek mutlaq ko'p qismi o'lim jazosiga hukm qilingan jinoyatchilar bilan xalq o'zi i'ona qilgan organlar bo'lmasdan, balki organ tijoratining ehtiyojiga asosan o'ldirilgan gunohsiz vijdon mahbuslarining organlari ekan. Dunyoning har qaysi joylaridagi tadqiqotchi va olimlarning o'zliksiz izg'oqlab erishgan tadqiqot natijalari Xitoyning qonunsiz organ ko'chirish tijoratining haqiqiy mohiyati va ko'lamini oshkorlab berdi. 2016-yil 6-oyning 22-kuni 3 nafar xalqaro mustaqil tekshiruvchilar o'rtaq 680 betlik to'liq isbotli bir doklad hozirladi. Tadqiqotchilarning oshkorlashicha, Xitoy dunyodagi organ tijoratini hukumat qo'li bilan begunoh insonlarni o'ldirish orqali qilib boradigan birdan-bir davlat ekan. Oshkorlanishicha, davlat tasdiqidan o'tgan organ ko'chirish tijorat qiladigan doktorxonalarmi Xitoyda shiddat bilan ko'payotgan. Xitoyning bu qonunsiz organ ko'chirish jinoyatiga qarata Amerika davlat kengashi, Angliya parlamenti, Yevropa parlamenti va Avstraliya parlamentida maxsus isbot anglash yig'ini ochilib, Amerika Qonun palatasi birda qonun ma'qullab, Xitoy hukumatining sistemali holda begunoh insonlarni o'ldirib, organ tijorat qilib qonunsiz yo'l bilan zo'r so'mida pul tepishdak bu qabih qilmishini qattiq aybladi. Hamda Xitoy hukumatining bu rezil qilmishi dunyo axborotining bosh temasiga aylandi. 2006-yilda tunji qatim Xitoy kommunist hokimiyati Xitoy ülkelarining har qaysi joylaridagi tutib turish o'rinlarida maxfiy qonunsiz organ ko'chirish bazalarini qurganligi oshkorlandi. Xitoyning qonunsiz organ tijorati to'g'riliq tunji tekshirish yapgan Kanadalik Davi Chauga bilan xalqaro advokat Davi Maytas birlashib Xitoydagi qonliq tirik organ ko'chirish nomli kitobini nashr qildirdi. Keyin Yesinger va Angliyadagi mustaqil tadqiqotchi 7 yil tekshirib tadqiq qilish orqali Xitoydagi cho'ng qirg'inchilik nomli kitobini nashr qildirdi. Tadqiqotchilar Xitoydagi 100 dan ortiq qonliq tirik organ ko'chirish doktorxonalarini tekshirish orqali yangi bir doklad hozirladi. Keyin bu ish tadqiqotning yangi natijasi Nobel tinchlik mukofoti nomzodi tizimiga kirgizildi. 2007-yildagi dokladga qaraganda Xitoydagi davlat tasdiqlagan organ ko'chirish doktorxonalarining soni 1000 dan oshib ketgan. Xitoydagi faqatla 2 doktorxona aypagan organ ko'chirish operatsiyasi Amerikadagi barliq doktorxonalar aypagan organ ko'chirish operatsiyasi sonidan oshib ketgan. Tadqiqotchilarni hayron qoldiradigan yana bir ish, boshqa davlatlarda 1 yil saqlab erishamagan organ ko'chirish operatsiyasi Xitoyda bir haftada, hatto bir kun ichida reallikqa aylandi ekan. Tadqiqotchilarning oshkorlashicha, Xitoydagi bu cho'ng organ ko'chirish bozori yilda necha milliard pul topadi ekan. Bu milliard so'mlik iqtisodiy kirim Xitoy kommunist hokimiyatining bir qo'lliq, planliq, sistemlik tashkillashi bilan Uyg'ur, Tibet, Falun Gong qatorliq begunoh xalqni qonliq bostirib, ularni qurbon qilish badaliga keladi ekan. Xitoy Kommunistik partiyasining 19 navbatlik markaziy komitetining 5-umumiy yig'ini 26-oktyabrdan 29-oktyabrgacha Beijingda o'tkazilganligi bekitilgan. Ba'zi tahlilchilar mundaq dedi: bu bidaxi yig'inidan keyin Xitoy yuqori qatlam amaldorlarining yuzlanish kerak bo'lgan yana bir siyosiy kurash bo'lib, Xitoyning ichki va tashqi qiyinchiliklar tufaylidan markaziy komitetining 5-umumiy yig'inida g'alati voqealarning yoki ichki qalayimqonchilikning yuz berishi diqqat qo'zg'amoqda. Xitoy Kommunistik partiya taratqullarining xabari qaraganda, Xitoy Kompartiyasining siyosiy byurosi 28-sentabr yig'in chaqirib, 2021-yildan 2025-yilgacha bo'lgan kelgusi 5 yillik planning 14-5 yillik planini tuzgan.
va Xitoy Kompartiyasi Markaziy komiteti xizmat nizomini muzokara qilgan. Angliya taratqullari Xitoy Amerika savdo urushi va Xitoy virus yuqumining ta'siri sababidan Xitoydagi ba'zi iqtisodshunoslar 14-5 yillik plan mezgilida iqtisodning eshish nishonini to'vallatishni o'tirib qo'ygan. Shundaqla tashqi dunyomi bu umumiy yig'inda amaldorlarning o'zgarishi bor yo'qligiga diqqat qilmoqda. Xitoy Kommunistik partiyasining siyosiy byurosi 30-yil Xitoy Kommunistik partiyasi Markaziy komitetining 5-umumiy yig'inining oktyabrda Beijingda o'tkazilganligini e'lon qilgan. Kun tartibi Xitoy Kommunistik partiyasining Markaziy komitetiga doklad berish, 14-5 yillik plan va 2035-yillik nishonni tuzish haqidagi tavsiyalarni o'z ichiga olganligini hamda ichki o'lkalarning navbatdagi iqtisodiy vaziyatini tahlil, tadqiq qilish, keyingi 20 yillik iqtisodiy xizmatlarni o'rlash qatorliqlar ekan. Siyosiy tahlilchilar Xi Jinpingning haqiqiy muddasining uzun muddat hokimiyatda turish ekanligi, Xitoyning 2035-yildagi uzun muddatlik nishonning yana 15 yillik hokimiyat yurgizishining xitobnomasi deb qaraganligini, ammo Xi Jinping planining Kommunistik partiyasi tomonidan qabul qilib bo'lamdi yo'q, Markaziy komitetining 5-umumiy yig'inidan keyin buning javobi oydinlashadi degan. Bir Xitoy Kommunistik partiyasining amaldori ishlarning tez taraqqiy qilishi Xi Jinpingning kelgusiga ta'sir ko'rsatadiganligini aytib, Markaziy komitetining 5-umumiy yig'inida muhim asosiy kishilarning o'zgarishi muzokara qilinadiganligi uchun bir maydon ishki siyosiy kurash boshlanadiganligini bildirgan. Mazkur yig'inga bir oy qolmagan vaqtda tahlilchilar Xi Jinpingning hozirgi ahvoli 4-umumiy yig'inning ahvolidan nachar. Hozir butun dunyoga tarqalgan Xitoy virusi Xitoy hokimiyat hukmronligining tavrinib qolganligi, xalqaroning Xitoy virusining mas'uliyat javobgarlik surishti qilishi, kelkun, cheketga opati va chashqan vabo, cho'shq vabosi qatorliq bir qator ofatlar iqtisodiy va turmush qiyinchilik keltirib chiqarganligini, ishsizlik to'lqini shundaqla har xil ijtimoiy krizislar yuz berishi mumkin degan. Al Jazeera xabar to'rida xabar qilinishicha 28-sentabr talash-tortishdagi Nagorno-Qarabog' rayonidagi Armeniya bilan Ozarbayjon o'rtasidagi urush uzluksiz kuchayib, kam deganda 30 odam qazo qildi. To'qinishning ikkinchi kuni Armeniya Turkiyani Ozarbayjonning urushga aralashishiga bevosita yordam berdi deb aybladi. Shuning bilan bir vaqtda 29-sentabr Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bexatarlik kengashi jiddiy yig'in chaqirib, rayondagi taraqqiyotlarni muzokara qildi. Ozarbayjon bilan Armeniya armiyasi bir-biriga boshqarilgan bomba va zambarak o'q otgan. Armeniya Davlat Mudofaa Ministrligi Ozarbayjon qismlarining Eron chegarasi va rayonning sharq-shimolidagi Arak daryosi bilan chegaralanadigan Naka rayonining janubiga keng ko'lamli hujum qo'zg'aganligini bayon qildi. Armeniya Davlat Mudofaa Ministrligining bayonotchisi Armeniya qismlarining Ozarbayjon kuchlarining hujumiga bardoshlik berib, qarshi tarafdagi harbiy jabduq va xodimlarning og'ir ziyon tortganligini dalillab, 370 dan ortiq Ozarbayjon askarining qazo qilganligini, yuzlagan kishining yaralanganligini, 22 Bronovik va 10 mashinaning vayron bo'lganligini bildirgan. Xalqaroning e'tirof qilishiga erishamagan Naka rayonidagi doiralar Armaniston armiyasining oldingi kuni Ozarbayjon kuchlarining kontrolligidagi muhim o'rinlarni qaytadan kontrol qilganligini ta'kidladi. Buningdan boshqa ular to'qinishda qazo qilgan Armeniya askarlarining sonining 59 ga yetganligini e'lon qildi. Reuters agentligi talash-tortishdagi hujjatli film ishtirokchi Angela Frankenning so'zini naql keltirib mundaq dedi. Yerlik aholilar panohlanish o'rniga berib yushirinib olgan. Bomba portlash ovozi davomlashgan. Ishlab chiqaruvchi o'rinlar va barliq do'konlarning taqilib qolganligi, ko'chalarda odam qolmaganligini ko'rsatgan. Al Jazeera muxbirlari davlatning poytaxti Bakudagi aerodromning Ozarbayjonning urush holati e'lon qilganligi sababidan uchishni to'xtatganligini dalilladi. Muxbir yana Armeniya doiralarining Naka rayonining shimoliga tutishadigan yo'lni mutaqib etganligini oshkorlagan.